Assalomu alaykum, bey aka. Xormay aka. Yaxshimisiz? O'tir. Qalaysiz aka? Safarlar yaxshi o'tdimi? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Yuribmiz. Soyangizda. Meni soyamdami? Hada. Men sizni akam deganman. Ongreynichi? U tog'aymi yo ammayni erimi? Gapni ham qiyvorasiz aka. Bo'ladigan gapni gaplashaylik. Nima ishing bor edi? Dangal gapiray. Yetavur. Siz men akam bilan billa g'irra mo'yin qildinglar. Gapni o'g'il bolasi shuki. Menga vinzavod kerak.